Jihatini qonuniylashtirsinlar hech bo'lmasa. Bugungi kontentimizda duo ijobat emasligi yoki duo ijobat bo'lishini haqida gapirib bergan edim. Ana, duo ijobat bo'lmasligi yolg'onchi odamlarni yolg'on gapirishi, o'ngga chapga, o'ngga chapga borib 10 yilda ham ijobat bo'lmasligi haqida aytgandim. Duoni tez ijobat bo'lishi, 10 daqiqaga qolmay ijobat bo'lishi haqida gapiruvdim. Bu tikka halol yashaydiganlar, to'g'ri so'z odamlar. Ana, hozir bizada sirk tomosha ko'rsatayotganlar juda ko'p bo'lgan barcha millatlar ichida. Man aynan bir kishini deb aytmayman, ko'p. Bu barcha shu tomosha qiladigan, sirk tomosha qilayotganlar haqida ketadi gap. Vaqt davomida odamlarga kasallik keladi: 5 yil, 10 yil, 15 yil, 20 yil va hokazo. U уже yotoqlik bo'lgan yoki невозможно kasal bo'lgan, imkonsiz kasallarni bitta kasalligini 5 minutga tap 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 qilib davolab turib tiklashni umuman imkoni, iloji yo'q, umuman yo'q. Chunki vaqt bilan kirgan narsa vaqt bilan chiqadi. Bu oddiy misolda aytaman: yeyilgan ovqatni hazm bo'lishiga vaqt kerak. Tibbiyot jihatidan ham olingan osma, капельница, ukollarni ham so'rilishiga vaqt kerak tanaga ta'sir qilishi uchun. Bu qanday qilib bo'lishi mumkinki, tanaga ko'rsatilgan ta'sir bir daqiqani yo 10 daqiqani ichida o'sha yerni o'ziga shu yillar davomida yig'ilgan kasallik tip etib uchib ketsa, bu o'zini payg'ambarga tenglashtirish bo'ladi. Man bu Iso payg'ambar, Iso ruhulloh yoki Muhammad payg'ambar yoki boshqa payg'ambarlar shu ishni qilgan, chunki ularni Olloh bilan birlashish, ulardagi ruhini nuridagi kuchli ilm va qudratlar bo'lgan. U inson u narsaga qodir emas, qodir emas. Lekin muhtoj, ehtiyojlikni qarang, minglab, yuzlab odamlar o'shalarga kirib boryapti. Bu narsalarni qonuniylashtirishga ehtiyoj katta. Lekin manga qancha dushmanchilik bo'lganga, mani мошенничество qilib, manga hujjatlashtirib, o'ta xavfli retsidivist qilib qo'ydilar. Bu nima uchun? Мошенник larni ko'paytirish uchun bo'ldimi bu? Va manga hech qanday imkon berilmadi, hozirgacha berilmayapti. Man bu ilmlarni qonuniy va haqiqiy holatini aytib beryapman, ilmiy jihatlarni aytib beryapman. Bir daqiqaga bu narsani o'zini faqat payg'ambarga tenglashtirishga teng keladi va boshqa narsa deb tushunmayman. U narsani inson zoti qilolmaydi. Misol uchun, jin chiqarishni ham ko'rsatib beraman. Manda ham jihozlarim bor, ana, jihozlarim ham ko'rsatib o'tiladi. Lekin jin chiqarish ham tanaga qon bilan singib ketgan jin bo'ladi, shaytonlar bo'ladi va hokazolar bo'ladi. U narsani ham chiqarishga определенный muhlat kerak bo'ladi. U muhlatda u jinni tanadan chiqaradigan va uzoqlashtiradigan vaqt bo'ladi, eng kamida 3 kun, 7 kun va hokazo, va hokazo, va hokazo. Lekin bundan tashqari, u narsani qilib biladigan odamlar ko'z ko'z qilib, YouTubelarga chiqarib reklama qilmaydi. U narsani yuki shunday og'irki, bitta odam bitta katta fura tonna yukni o'ziga yuklab, oldinga qarab siljib tortganday u muammoni, yukni olib chiqib tashlaydi. U narsa hazil emas, tanadan jinni, shaytonni va hokazolarni chiqarib tashlash. A buni o'yin qilib yana tomosha ko'rsatyapti bular.